السلام عليكم. كنت واقعلار تفسيرات ولن يفرد أخبار الدستور. Ko'rsatuvimiz avvalidan rasmiy xabar o'rin olgan. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlardagi ijtimoiy iqtisodiy islohotlarning borishi, bunyodkorlik jarayonlari, sohalar rivojiga oid masalalar bilan yaqindan tanishish maqsadida Buxoro viloyatiga tashrif buyurdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Buxoro viloyatiga tashrifidan asosiy maqsad. O'tgan yilning 4-noyabrda O'zbekiston prezidenti lavozimiga saylov oldidan viloyat saylovchilari bilan o'tkazilgan uchrashuvda belgilab olingan rejalarning ijrosini joyida o'rganish hamda voha iqtisodiyoti va ijtimoiy sohasining bugungi kundagi haqiqiy ahvolini tahlil qilish, shuningdek uni rivojlantirishni jadallashtirish yuzasidan qo'shimcha imkoniyatlarni ishga solishga qaratilgan. Tashrif chog'idagi dastlabki manzil Bahouddin Naqshband me'moriy majmuasidir. Buxoroni sharif shahar darajasiga ko'targan ajdodlarimiz orasida bu hazrati insonning ruhiy ma'naviy poklanishga da'vat etuvchi g'oyalar silsilasida esa Naqshbandiya ta'limotining alohida o'rni bor. Asli kasbi mato va buyumlarga naqsh beruvchi bo'lgan ana shu ajdodimizning bu yil 699 yilligini keng nishonlaymiz. Bahouddin Naqshband hazratlarining qo'ling mehnatda, diling Allohda bo'lsin deb aytgan so'zlari ushbu ta'limotdagi ma'naviy kamolat belgisi. O'tgan yillar davomida mazkur manzil Qubbatul Islom nomi bilan mashhur bo'lgan Buxoroning ko'rkam maskanlaridan biriga aylandi. Mamlakatimiz prezidenti tashrif davomida ushbu qadamjoni ziyorat qildi. Bu yerda ana shu ulug' inson haqiga muqaddas Qur'on oyatlaridan tilovat qilinib, qo'llar duoga ochildi. Liniyasini qurilishi jadal sur'atlarda amalga oshirmoqdamiz. Asosiy qurilish 334 km oralig'da amalga oshirilmoqda. Bu yo'lning eng ahamiyatga ega bo'lgan qismi Buxorodan Miskenga, Buxorodan Urganchga, Buxorodan Ximaga, Chivagacha bo'lgan turistik yo'nalishlarni amalga oshirish imkoniyati yaratadi va yaqin kelajakda elektrlashtirilgan yuqori tezlikda yuradigan poyezdlarni yo'lga qo'yish imkoniyatini yaratadi. Biz 1550 km'dan oshiq yuqori tezlikda harakatlanuvchi poyezdlar harakatini tashkil qilishga imkoniyat yaratamiz. Yangi qurilishimiz amalga oshirilayotgan jarayonda 5 ta stansiya va 5 ta razyezd quriladi. Bu bizga poyezdlarni harakatini yengillashtirish, ularni harakatlanish vaqtini qisqartirish va umuman xalqimizga qulayliklar yaratish imkoniyati yaratadi. Ya'ni bu oraliqda biz 12 juft yuk poyezdlari va 5 juftdan ko'proq yo'lovchi tashish poyezdlarini amalga oshirish imkoniyati yaratiladi. Va bundan tashqari ushbu regiondagi qazilma boyliklarini ishlab chiqarish, ulardan foydalanish va yangi ishlab chiqarish korxonalarini tuzish imkoniyatini yaratib beradi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari o'tgan yilning sentyabr oyida yangidan qurilib foydalanishga topshirilgan vokzalning imkoniyatlari, yo'lovchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Yuqori darajadagi infratuzilma tufayli vokzalda bir vaqtning o'zida 500 nafar kishiga xizmat ko'rsatib, bir kecha kunduzda 2000 ta yo'lovchini kutib olish va kuzatish imkoniyati mavjud. Islohotlar borishi esa tezyurar poyezdlar shiddatiga uyg'un. Buxoro temir yo'l vokzalida yangi Afrosiyob poyezdi. Hozirgacha yurtimizda ana shunday 2 ta poyezd yo'lovchilarga xizmat qilib kelmoqda. Bundan 2 yil muqaddam O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati va Ispaniyaning Talgo kompaniyasi o'rtasida yana 2 ta yuqori tezlikda harakatlanuvchi elektropoyezd xarid qilish bo'yicha shartnoma imzolangan edi. Prezidentimiz yangi Afrosiyob elektropoyezdning imkoniyatlari, yo'lovchilar uchun yaratilgan qulayliklar bilan yaqindan tanishdi. Xususan shu vaqtga qadar harakatlanayotgan yuqori tezlikdagi elektropoyezdlar 214 plus 1 yo'lovchi sig'imiga ega bo'lib, 2 ta VIP, 2 ta biznes va 4 ta ekonom toifali vagonlardan iborat edi. Yangi poyezdda esa 286 plus 1 yo'lovchi sig'imiga ega. Unda ekonom toifali vagonlar soni 2 taga ko'p. Bu bir vaqtning o'zida qo'shimcha yana 72 ta yo'lovchini o'z manziliga yetkazish imkoni demakdir. Prezidentimiz shaharning zamonaviy qiyofasi haqida so'z yuritar ekan, avliyolar yurti Buxoro vokzalidan markazga kirib kelgan mehmonda hudud yaxlit bir me'moriy uyg'unlikni kasb etgan taassurotni qoldirishni alohida e'tirof etdi. Buning uchun Kogondan Buxoro shahrigacha bo'lgan masofa zamonaviy binolarni barpo etish yuzasidan zarur topshiriqlar berdi. Buxoro viloyati to'qimachilik sohasida ham katta imkoniyatga ega. Shundan kelib chiqqan holda 2017-2018 yillarda hududda yetishtirilayotgan taxta tolasini chuqur qayta ishlash darajasini keskin oshirish mo'ljallanmoqda. Buning uchun bir qator loyihalardan iborat dastur ishlab chiqilgan.
Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Buxoro shahridagi Buxoro Brilliant Silk qo'shma korxonasiga tashrif buyurib, mazkur loyihalar bilan yaqindan tanishdi. Prezidentimiz bu yerda dastlab yuqori texnologiya asosida ipak gazlamalarga sifatli gul bosish, maxsus dastgohlarda ipak mato ishlab chiqarish jarayonlarini ko'zdan kechirdi. Mazkur korxonada qiymati 1 million dollar bo'lgan, yiliga 500 tonna trikotaj mato va 200 ming dona tayyor tikuv mahsulotlari ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasi amalga oshiriladi. Mamlakatimiz rahbari buning uchun chet eldan eng zamonaviy, energotejamkor texnologik uskunalar keltirish, ishlab chiqarilgan mahsulotlarni nafaqat ichki bozorga, balki eksportga ham yo'naltirish bo'yicha zarur ko'rsatmalar berdi. 2021 yilga kelib korxonamizda 17,5 million AQSh dollariga eksportni chiqarmoqchimiz. Hozirgi kunda pilladan xom ipak, ipakdan mato qilib, matoga gul bosib, mana shu qilayotgan ishimiz bugungi kunda O'rta Osiyo davlatlarining ichida yagona tayyor 100% ipak mato ishlab chiqarishda yo'lga qo'yganmiz. Korxona 2021 yilgacha eksport hajmi 10 barobarga yaqin oshishi bilan bir qatorda 2500 nafar doimiy ishchi ishlaydigan yangi ish o'rinlari tashkil etishga erishamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev viloyatda tutzorlarni kengaytirish, bunday maydonlarda yerdan samarali foydalanish bo'yicha o'z fikrlarini bildirdi. Xitoyni intensiv usulida, demak, pilla yetishtirish viloyatda joriy qilinadi. Demak, viloyatning Peshku, G'ijduvon, Shofurkon tumanlarida yerlar ajratib, bu yerlarda 300 dan ortiq intensiv usulda pilla boqish yo'lga qo'yiladi va natijada 1600 tonna pilla ipagi ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bugun muhtaram prezidentimiz bu loyiha bilan tanishib, o'zlarini takliflarini, muddatlarini belgilab berdilar. Albatta, bank tomonidan bugungi taqdimot o'tkazilgan loyiha belgilangan muddatlarda amalga oshiriladi. Davlatimiz rahbari soha ravnaqiga xizmat qiladigan O'zbek ipak sanoat uyushmasini tashkil etish loyihasiga alohida e'tibor qaratdi. Bu hujjatning maqsadi respublika bo'yicha ipakchilik sohasida yaxlit zanjirni, ya'ni ozuqa bazasini kengaytirish, ipak qurtini parvarishlash, xom pilla ishlab chiqarish, uni qayta ishlash va eksportga chiqarishni rivojlantirishga qaratilgan yagona tizimni tashkil qilishdan iborat. 2023 yilgacha tizimda tashkil etiladigan korxona hamda tashkilotlar bir qator soliq va boshqa imtiyozlarga ega bo'ladilar. Shavkat Mirziyoyev bu borada kadrlar tayyorlash bilan bog'liq vazifalarga to'xtalib o'tdi. O'z milliy bank tomonidan viloyatning Olon, Jondorgon, Bobkent tumanlarida jami 9 ta loyiha moliyalashtirilmoqda. Ularning yillik ishlab chiqarish hajmi 191 million dollar, eksport miqdori esa 163 million dollarni tashkil etadi. Mamlakatimiz rahbari shu joyining o'zida umumiy qiymati 38.1 million dollar hisoblangan Buxoro Cotton Textile mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasi loyihasi bilan ham tanishdi. Uning natijasida yiliga 6,5 ming tonna ip qalaba, 10 million kvadrat metr ip gazlama va 1,5 million dona tayyor tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqariladi. Davlatimiz rahbari tadbirkorlarning barqaror faoliyat olib borishlarida moliya muassasalari yaqin ko'makdosh bo'lishi, bunday korxonalar tashkil etishda yo'l xaritasi muhimligiga urg'u berdi. Buxoro shahrida paxtani yetishtirishdan tortib, tayyor mahsulotgacha bo'lgan bosqichni amalga oshiruvchi paxta to'qimachilik klasteri tuzish loyihasi hayotga tatbiq etiladi. Umumiy qiymati 123.1 million dollarlik xorijiy investitsiya yo'naltiriladigan ushbu tashabbus yiliga jahon bozorida talab yuqori bo'lgan 6500 tonna ip kalava ishlab chiqarish imkonini beradi. Prezidentimiz sohada bunday yangicha tizimni joriy etish avvalo mas'uliyat, javobgarlik va sifatni ta'minlashga xizmat qilishini ta'kidladi. Buxoro Cotton Textile klasteri bu qishloq xo'jaligida paxtani, chigitni yerga qadashdan boshlab to oxirgi mahsulot yig'ishtirib olib qayta ishlab tayyor mahsulotni realizatsiya qilish bilan bo'lgan barcha korxonalarni bitta klaster korxonasiga jamlaydi. Klasterni tashkil qilganda 3,5 mingta yangi ishchi o'rni ochiladi. Amaldagi holatda 8 ming gektar yerga mahsulot yetishtirilganda 41 milliard so'mlik jami yalpi ijtimoiy mahsulot yaratiladi. Klasterga o'tgandan keyin jami ijtimoiy mahsulotning qiymati 440 milliard so'mga yetadi. Taqdimotlar Olot tumanidagi Mergantex mas'uliyati cheklangan jamiyatida to'qimachilik majmuasini tashkil qilish loyihasi bilan davom etdi.
kompleks ishga tushishi bilan 3000 tonna aralash ipkalava, 2000 tonna bo'yalgan ipkalava, 5 million kvadrat metr ipkazlama, 500 ming dona tayyor tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqariladi. Bugun tadbirkorlarning armonlari ushalmoqda. Biz hech kimdan kam emasmiz. Buxoroi sharifning mana shunday tashabbuskor tadbirkorlari bu borada o'rnak va namuna bo'lishi darkor dedi mamlakatimiz rahbari. Biz O'zbekiston bozorida 7 yildan buyon faoliyat yuritamiz. Muhtaram Shavkat Miromonovich tomonidan biznes rivojini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor tufayli berilayotgan imtiyoz va preferensiyalar bizga juda katta rag'bat bo'lmoqda. Ushbu imkoniyatlardan foydalangan holda Indorama Buxoro tekstil korxonasi loyihasini amalga oshirmoqchimiz. Bo'lajak quvvatga yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqaradigan eng zamonaviy uskunalar keltiriladi. Bugun Shavkat Mirziyoyev bizning intilishlarimizni qo'llab-quvvatladi. Biz uni muvaffaqiyatli ro'yobga chiqarish uchun bor imkoniyat va kuchimizni safarbar etamiz. Navbatdagi yirik loyiha shahardagi sobiq Buxoro Teks aksiyadorlik jamiyatida amalga oshirilishi mo'ljallangan. Ushbu ip kalava ishlab chiqarish korxonasining loyiha qiymati 64 million dollar. Peshku tumanida ham Asaka bankning kreditlari hisobidan moliyalashtiriladigan yana bir ko'p tarmoqli korxona quriladi. Ishlab chiqarish fabrikamiz loyihasi 21 million dollar AQSh dollarida. Umuman 1080 ta ishchi o'rni yaratish rejalashtirilganmiz. Biz bu yerda 5000 ton ip kalava ishlab chiqarib va 6 million dona 6 million kvadrat metr ip gazlama ishlab chiqaramiz va 4 million dona tayyor mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirganmiz. Shu bilan birgalikda 2 gektar yer maydonida 1 gektarida issiqxona va 1 gektarida poliz ekinlarini yetishtirib, yana 80 ta qo'shimcha ishchi o'rin yaratganmiz. Umuman 2017-2018 yillarda 52600 tonna paxta xom ashyosi qayta ishlanadi. Bunday yuqori texnologiyali korxonalar o'z o'rnida raqobat muhitini yuzaga keltiradi. Sog'lom raqobat bo'lmasa, hech qanday iqtisodiy barqarorlikka erishib bo'lmaydi dedi davlatimiz rahbari. Eng muhimi, bu ishlar odamlarga, ularning manfaatlariga xizmat qilishi zarur. Buxoro viloyatidagi yengil sanoatni rivojlantirish dasturini taqdimotini o'tkazdik. Ushbu taqdimot jarayonida hurmatli Shavkat Miromonovich bizga bir muncha ko'rsatmalar va yo'nalishlar ko'rsatib berdilar. Ya'ni biz yengil sanoatni rivojlantirayotganimizda, ya'ni bugungi kunga bor yo'g'i 30% yetishtirilgan paxtani qayta ishlayotgan bo'lsak, shu dastur bajarilgan natijasida viloyatda yetishtirilayotgan yuqori sifatli paxtani 80% qayta ishlanadi va viloyatda nafaqat birlamchi bo'lgan kalavay, balkim tayyor mahsulotlar, tayyor gazlamalar va jinsi, ko'ylak mahsulotlari ishlab chiqariladi. Shu bilan birgalikda viloyatda 5000 dan ziyod barqaror ishchi o'rinlar va eksport salohiyati 100 million dollardan oshadi. Bu yerda yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, yuqorida aytgan ko'rsatkichlardan tashqari viloyatning iqtisodiy barqarorligi bir muncha o'sadi. Va bu qolaversa xalqimizning Buxoro viloyatida yashayotgan xalqni daromadini oshirishga imkoniyat beradi. Hurmatli Shavkat Miromonovich yana bir topshiriq berdilar. Ya'ni shu viloyatda ishlayotgan kollejlarni har bir korxonaga, har xil amalga oshirilayotgan loyihaga biriktirib, ularni o'qish jarayonida amaliyot bilan bog'lab, ular o'qishni tugatganda bevosita o'sha korxonada ishga joylashishga imkoniyat yaratib berish yangi tizimini yaratish bo'yicha aniq topshiriq berdilar. Boqiy obidalar salobatida milliy va tarixiy an'analar mushtarak. Dunyoni hayratga solgan taraqqiyot hanuz ajdodlar merosi bilan barhayot. Prezident Shavkat Mirziyoyev Buxoro viloyatining 2017-2021 yillarda turizm salohiyatini yanada oshirish dasturi loyihasi bilan tanishib, hududda sayyohlik industriyasi rivoji bilan bog'liq dolzarb masalalarga jiddiy e'tibor qaratdi. Viloyatda sayyohlikning ko'plab istiqbolli turlari, xususan ziyorat, arxeologik, ekologik, ma'rifiy, etnografik, gastronomik, davolash, sog'lomlashtirish turizmi kabi jami 30 qista yangi loyiha iqtisodiy va ijtimoiy ahamiyati bilan soha rivojiga xizmat qiladi. Dastur doirasida UNESCO tomonidan Umumjahon madaniy merosi obyektlari sifatida ro'yxatga olingan Lava Hovuz, Mir Arab madrasasi, Poykalon majmuasi, Ark qurg'oni, Shahriston hunarmandlar bozori hududini sharqona uslublarda rekonstruksiya qilish ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari ushbu majmualar hududida turistlar uchun qadimiy Buxoroga xos urf-odatlarni aks ettiruvchi kompleks yondashuvlar orqali mehmonlarni jalb qilish lozimligini alohida qayd etdi. Mahalliy va xorijiy
xorijiy investitsiyalarni jalb qilgan holda kichik mehmonxonalarni barpo etish, ular asosida sayyohlarning tunlarini o'rnatish, sharqona bozor jozibasidan bahramand qilish kabi jihatlar ushbu loyihadan joy olishi lozim dedi prezident. Mutaxassislar bilan kechgan muloqotlarda viloyatdagi 410 ta me'moriy yodgorliklarning bugungi holatiga ham alohida to'xtalib o'tildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ularning 223 tasi ta'mirtalab, dastur doirasida texnik holati qoniqarsiz bo'lgan obyektlar, jumladan Ark qurg'oni, Xo'jayi Kalon masjidi, Jurabek karvon saroyi kabi 10 dan ortiq maskanlarni kapital rekonstruksiya qilish rejalashtirilyapti. Prezidentimiz Buxoro zaminidagi har bir tarixiy obidani, hattoki g'ishtini ham asrab-avaylash, ta'mirlash mo'stadan mutaxassisga zarchiriqlar. Prezident Shavkat Mirziyoyev Buxoroga tashrifi davomida viloyatda qishloq xo'jaligi sohasidagi istiqbolli loyihalar bilan ham tanishdi. Dastlab davlatimiz rahbari Jondor tumanidagi Jondor Chinor chorva mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan tashkil etiladigan parrandachilik majmuasi loyihasini ko'zdan kechirdi. Loyiha viloyatda tuxum va parranda go'shti ishlab chiqarish hajmini oshirishga yordam beradi. Mana shu kompleksga Aloqabank o'zini mablag'lari bilan qatnashyapti. Bu kompleksning umumiy qiymati 15 milliard so'mni tashkil etadi. Shundan 9 milliard so'm aloqabank kreditlari jalb qilinadi. Mana shu kompleksni amalga oshirish natijasida 18 million dona tuxum, 2000 tonna broyler go'shti, 1 million dona jo'ja, 1000 tonna parranda go'shtini qayta ishlab chiqiladi. Property Industry mas'uliyati cheklangan jamiyat negizida Buxoro tumanida meva sabzavotlarni qayta ishlash logistika markazi barpo etilmoqda. Prezidentimiz ushbu markaz loyihasi bilan tanishar ekan, tuman hududida pomidor, bodring, sabzi singari poliz sabzavotlar yetishtirishni ko'paytirish, kimyoviy o'g'itlarni ishlab chiqarishni mahalliylashtirish va eksport hajmini oshirish zarurligini alohida qayd etdi. Shuningdek, prezidentimiz Peshku tumanida tashkil etiladigan chorvachilik kompleksi loyihasi bilan ham tanishdi. Yangi chorvachilik kompleksi 1000 bosh yirik shoxli qoramol va 1.5 mingta qo'y boqishga mo'ljallangan. Ushbu chorvachilikda to'liqdan keyin 1600 tut, 2 go'sht, 2.5 tonna jun ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Buni ahamiyatli tomoni shundaki, mana kelajakda boshqa mayda fermer xo'jaliklari, aholilar shu zotli mollar, zotli qo'ylar oladigan bo'lsa, ushbu chora kompleksidan pul o'tkazish yo'li bilan sotib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Shu yo'l bilan viloyatda naslli qo'ylarni, zotli mollarni ko'paytirish yo'lga qo'yiladi. Prezidentimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, naslchilik ishlarini rivojlantirish bo'yicha o'zining taklif va tavsiyalarini berdi. Shu yerning o'zida Amu Buxoro irrigatsiya tarmoqlari loyihasi taqdimoti ham o'tkazildi. Jami loyiha qiymati 406 million dollar bo'lib, bu mana shu Navoiy viloyati va Buxoro viloyatining 315 ming gektar sug'oriladigan maydonlarni ob-hayot bilan ta'minlaydi. Bu nasos stantsiyalar 55 yil oldin qurilgan bo'lib, hozir yomon ahvolga kelgan. Natijada bu nasos stantsiyalar foydali ish koeffitsienti 20%dan ortiq kamaygan bo'lib, ko'p avariya holatlari yuzaga kelyapti. Bu ko'p elektr energiya sarfiga va boshqa eksportatsiya xarajatlariga olib kelyapti. Buxoro viloyatida har bir kubometr suvni olib kelish tannarxi 100 so'mdan oshiq bo'lib, yiliga 500 milliard so'mdan ortiq mablag' sarflanishi evaziga suv olib kelinyapti. Biz mana shu loyihani amalga oshirishimiz natijasida birinchidan mana shu 315 ming gektar yerni uzluksiz suv bilan ta'minlasak, ikkinchidan har yil elektr energiyani o'zidan 26 milliard so'mga yaqin mablag' byudjet mablag'lari tejalishga erishamiz. Prezidentimiz loyihaning sifat va muddatiga e'tibor qaratish, mavjud uskunalardan samarali foydalanish bo'yicha o'zining fikr-mulohazalarini bildirdi. Albatta, Buxoroning murakkab iqlim sharoitida suvdan tejab tergab foydalanish talab etiladi. Ayni maqsadda joriy yilda viloyat hududida 1400 gektar maydonda intensiv bog'larni yaratish ko'zda tutilgan. Bularda afzalligi juda yuqori hosildor. Mana bizlar hozir kelib, demak, olmadan 30 tonadan hosil olishga erishdik gektaridan. Mana shaftoliq qarolarlarimiz shu 20-25 tonna gektaridan hosil beryapti. Eksport bob juda jahon andozalar talablariga sifat bo'yicha javob beradi va ayniqsa o'sha tanlab olgan navlarimiz o'sha biz bilan buyurtma asosida ishlayotgan chet davlat xaridorlarni talablariga javob beradi.
Prezidentimiz loyiha bilan tanishar ekan, yetakchi mutaxassislarni jalb qilgan holda Buxoroning iqlim sharoitiga mos yangi navlarni yaratish, hosildorlikni oshirish zarurligini qayd etdi. Bugun shuningdek O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Buxoro shahrida mutasaddi rahbarlar va viloyat faollari ishtirokidagi yig'ilishda ham qatnashdi. Unda viloyat iqtisodiyotini yangi bosqichga ko'tarish, infratuzilmalarni rivojlantirish, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini yaxshilash, aholini ish bilan ta'minlash va turmush darajasini yanada oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Buxoro viloyatiga tashrifi davom etmoqda. Bugun Toshkentda O'zbekiston-Qozog'iston o'rtasida xavfsizlik masalalariga bag'ishlangan idoralararo yig'ilish bo'lib o'tdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Ikki mamlakat huquq-tartibot organlari va davlat idoralari ishtirokida bo'lib o'tgan muzokaralar chog'ida hozirgi zamon tahdidlari, barqarorlik va xavfsizlik, diniy ekstremizm hamda terrorizm, noqonuniy migratsiya va boshqa xatarlarga qarshi kurash bo'yicha hamkorlik istiqbollari muhokama etildi. Bildirilgan fikr-mulohazalar har ikki davlat xalqaro hamda mintaqaviy xavfsizlikka doir qator muammolar yuzasidan o'xshash va mushtarak qarashlarga ega ekanligini tasdiqladi. Vujudga kelayotgan tahdid va xurujlarga qarshi birgalikda harakat qilish uchun o'zaro aloqalarni yanada rivojlantirish yuzasidan aniq taklif ishlab chiqildi. Tomonlar O'zbekiston va Qozog'iston respublikalari o'rtasida 2013-yilda imzolangan strategik hamkorlik to'g'risidagi shartnoma asosida ikki davlatning ko'p qirrali munosabatlarini yanada takomillashtirishdan manfaatdor ekanliklarini ta'kidladilar. Qayd etildiki, butun Markaziy Osiyo hududining barqaror va mustahkam rivojlanishida ikki mamlakatning xavfsizlik bo'yicha hamkorligi muhim o'rin tutadi. Vladimir Jumakanov mazkur tadbirning yuqori saviyada o'tganligi hamda ikki tomon uchun dolzarb bo'lgan masalalarni ochiq va atroflicha muhokama qilib olish uchun yaratilgan imkoniyatni yuqori baholadi. Dasturimiz davom etadi. Pensiya va nafaqalarni tayinlash hamda to'lovni amalga oshirish tartibi, shu jumladan ularning ta'minoti bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlar. Respublika Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi o'tkazilgan muloqotda ana shu masalalar tahlil etilib, muammolarni hal qilish yuzasidan aniq vazifalar belgilab olindi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda respublikamizda 3 millionga yaqin fuqarolar pensiya olib, keksalik yoshini surishmoqda. Anjuman davomida xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturi doirasida olib borilayotgan ishlar, sohaga oid qonunchilikni takomillashtirish, pensiya va nafaqalarni o'z vaqtida to'liq miqdorlarda moliyalashtirish, to'lovlarni manzilliligini ta'minlash, ishlaydigan pensionerlarga beriladigan imtiyozlar xususida ham batafsil so'z yuritildi. Tadbirda prezidentimiz tomonidan yaqinda qabul qilingan ish haqi, pensiya, nafaqa va stipendiyalarni to'lash mexanizmini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror pensionerlar va aholining boshqa ijtimoiy ehtiyojmand qatlamlari huquq va manfaatlarini himoya qilishda muhim ahamiyat kasb etgani alohida e'tirof etildi. Qiziqarli savol-javoblar, sohaga daxldor me'yoriy huquqiy hujjatlarning mazmuni mohiyati haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lish imkonini berdi. Pensiya jamg'armasi bo'limi tomonidan qandaydir ayb qilib, pensiyasi kamaytirib qo'yilgan yoki kamroq tayinlangan yoki bo'lmasam qandaydir xato bilan tayinlab qo'yilgan bo'lsa, bu qanday bo'ladi degan savolingizga aytish lozimki, agar pensiya jamg'armasini aybi bilan pensiya miqdori qanaqadir xatolik bilan tayinlangan bo'lsa, qancha vaqt o'tganidan qat'iy nazar bu qonun hujjatida aniq qilib belgilab qo'yilgan 59-moddada qancha muddat o'tganidan qat'iy nazar ana shu fuqaro olmay qolgan yoki olishi kerak bo'lgan summa, ya'ni olgan va olmagan summasi o'rtasidagi farq shu fuqaroga to'liqligicha qoplab beriladi. Mutaxassislar fikricha, tizimda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarining keng joriy etilayotgani fuqarolarga xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish, aholi murojaatlarini qondirish uchun yanada qulayliklar yaratmoqda. 2017-2021 yillarda rivojlanishning 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasiga mahalliy va xorijiy ekspertlar taraqqiyotning yangi bosqichi sifatida qarashmoqda. Berlinda bo'lib o'tgan taqdimot marosimi Germaniya ishbilarmon doira vakillari, siyosatchilar, yetakchi mutaxassislarni bir davraga jamladi. Dastlab davra suhbati ishtirokchilariga 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi haqida atroflicha ma'lumot berildi. Tadbir davomida qabul qilingan strategiyada belgilangan har bir yo'nalishning mohiyati, maqsadi, vazifalari hamda ularni amalga oshirish mexanizmlariga alohida to'xtalib o'tildi. Ta'kidlangandek, ushbu hujjatda yangi siyosiy va iqtisodiy shart-sharoitlar hisobga olingani holda taraqqiyotning o'zbek modelini izchil amalga oshirish
kelgusida O'zbekistonning raqobatbardoshliligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalar o'z aksini topgan. Ayniqsa davra suhbati ishtirokchilarida yurtimizda sud huquq tizimi mustaqilligini ta'minlash, investitsion faoliyatni huquqiy kafolatlash va iqtisodiyotni liberallashtirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar katta ta'sirot qoldirdi. Germaniya vakillarining fikricha O'zbekiston rahbariyatining strategiyada belgilangan ustuvor yo'nalish va vazifalari demokratik islohotlarning bardavomliligini ta'minlabgina qolmay, chuqur o'ylangan ichki va tashqi siyosatning yorqin namunasidir. O'ylaymanki, strategiyada belgilangan chora-tadbirlarning muvaffaqiyatli amalga oshirilishi O'zbekistonda siyosiy barqarorlikni ta'minlab, iqtisodiy imkoniyatlarni yangi bosqichga olib chiqadi. Bu borada mamlakatingiz ko'pgina davlatlarga o'rnak bo'la oladi. Zotan kuchli va barqaror rivojlanayotgan O'zbekiston butun Markaziy Osiyo uchun taraqqiyot va barqarorlik kafolati hisoblanadi. Men mamlakatingizda olib borilayotgan islohotlarni katta qiziqish bilan kuzatib boraman va O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi mavzusidagi davra suhbatiga taklif qilinganimda bajonidil qabul qildim. Chunki bu hujjatda kelgusida O'zbekiston qaysi yo'ldan borishi aniq ko'rsatib berilgan. Strategiyada belgilangan maqsad va vazifalarning yana bir muhim jihati ushbu hujjat kelgusida O'zbek-German munosabatlarining faollashuvida ham alohida o'rin tutadi. So'zga chiqqan ko'pchilik ekspertlar O'zbekiston Respublikasining strategiyasi mamlakatning siyosiy, huquqiy, iqtisodiy va ijtimoiy tizimini rivojlantirishda poydevor vazifasini o'tashini e'tirof etdilar.